Assalomu alaykum hammaga. Biz yana, xudo xohlasa, keyingi отопления mizni o'zini egasini berdik, xudo xohlasa. Bu отопления miz gaz отопления bo'ldi. O'zlarimizni Shavot inglisa berdik. Shavot ingliz yana turbalarimiz qalinligi yaxshi bilan 2 birlik garantiyali turbalardan berdik. И gaz котёл larni ham eng kattasi 18 точка likini berdik. Xudo xohlasa, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Shu layk bilan подписка laringizni ayamasangizlar, yana shunday chiroyli котёл larni, отопления larni и xizmatlik berishlarni buyursangizlar, sizlarni uylar ham отопление etib, chiroylatib chiqarib beramiz. И batareyamiz ham eng yaxshi batareyadan oldilar. Bir dona bekasi 100 ming so'mlik batareya oldilar. И Теплолук degan eng yaxshisi. Yana batareyamizni ko'rinishi. Batareyamiz 50 ga 80, ana 50 ga 100 deb aytiladi. Eng yaxshi batareyalar. Или ko'mir котёл li xizmatlari kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lansangizlar, ko'mir котёл ham o'tirib beramiz eshitding. Аккуратный chiroylatib, yana ko'mir котёл, gaz котёл, santexnikalik xizmatlarni hammasini aytib beramiz. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, shu layk bilan подписка laringizni ayamasangizlar, xudo xohlasa, eshitib yana доставка etib uylaringizgacha yetkazib berish bepul hisoblanadi. Hey, hamma vajlarni любой yerdan arzon berishga va'da beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.